Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Biz sevib iste'mol qiladigan sut mahsulotlaridan biri bo'lgan qatiqning salomatligimiz uchun foydasi juda bisyor. Ular bilan tanishib chiqishni xohlasangiz, quyidagi ma'lumotlarimiz sizga as qotishi aniq. Qatiq ichaklar mikroflorasini shakllantirish uchun eng muhim mahsulot sifatida e'tirof etiladi. Hayot davomida hazm qilish a'zolarida ko'p bakteriyalar yig'ilib qoladi. Ularning ko'pchiligi esa kasalliklarni keltirib chiqarishi bilan birga organizmdagi qarish jarayonini tezlashtiradi. Qatiq esa ichki a'zolarga ijobiy ta'sir ko'rsatib, ichaklar faoliyatini rag'batlantiradi. Qatiq tarkibidagi ko'plab foydali bakteriyalar, vitamin va aminokislotalar nafaqat ichaklar mikroflorasi, balki immun tizimini mustahkamlaydi. Uyquning tinch bo'lishiga yordam berib, asab tizimiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Birinchi maslahat: diqqatni bir joyga jamlash kerak bo'lgan paytda qatiq ichmagan ma'qul. Har qanday sutli mahsulot, shu jumladan qatiq ham asab tizimini bo'shashtirib, unga tinchlantiruvchi ta'sir ko'rsatadi. Ikkinchi maslahat: qatiq nordon mahsulot bo'lgani bois, kislotalilik darajasi yuqori bo'lgan kishilarga tavsiya etilmaydi. 3-chi maslahat: sut mahsulotlariga nisbatan allergiyasi bo'lgan kishilar qatiq ichmaganlari ma'qul. Ularga biokefir tavsiya etiladi. 4-chi maslahat: qatiq iste'molining bir kunlik me'yori 200-400 g'ni tashkil etishi lozim. 5-chi maslahat: qatiqni hech qachon o'ta sovuq holda ichmang. U xona haroratida bo'lishi va kichik xoplamlar bilan ichilishi lozim. 6-chi maslahat: agar qatiqni ozish maqsadida iste'mol qilsangiz, yog'lilik darajasi 1 yoki 1.5 foizligini tanlaganingiz ma'qul. Yog'li qatiq ichish shishlardan aziyat chekuvchi bemorlarga tavsiya etilmaydi. Qatiqning foydali xususiyatlari va qanday hollarda ichilmasligi kerakligi haqidagi maslahatlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizdan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat.